Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, qalaysiz, Timur? Yaxshi. Mani nimaga buncha shoshib chaqirtirdingiz? Bugun qanaqa kunligini bilasizmi? Bugun 14 yanvar. Ha, 14 yanvar. Sizga sovg'am bor. Bilasizmi nima sovg'aligini? Nima nima? iPhone 7 Pro Max. Topdingiz! iPhone 17 Pro Max. Sizga 17 Pro Max kim qo'yibdi? Mana 17 Pro Max. A mani o'zim u iPhone 17 Pro Max, lekin sizga undan ham zo'ri bor. Beraymi? Sizga sovg'a Pro Max. Yoqdimi? Bu Tursik Pro Max-ku. A zo'r-ku. Nega xafa bo'lasiz? Boshqa qiz bilan gaplashsam bo'larkan. Da da da, gaplashing, gaplashing, Yo, yo, gaplashing. Hazillashdim. 18 Pro Max'i bor. Mana sanga. Tursik Pro Max ham bo'laverardi.